Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu dasturimizda yosh va iqtidorli aktrisa Saida Saidbekova haqida ma'lumotlarni e'tiboringizga havola etamiz. Saidbekova Saida Abdug'ulomovna 1988-yilda Sirdaryo viloyatida tavallud topgan. 2013-yildan beri teatrda faoliyat yuritib keladi. 2008-yil Nihol davlat mukofoti sovrindori bo'ldi. Teatr va kinodagi betakror obrazlari orqali tomoshabinlar nazariga tushib, xalqining olqishiga sazovor bo'layotgan iste'dodli aktrisa. U yakkaxon xonanda sifatida ham muxlislarga ega. Saida Saidbekova tong otgan taraflarda Mangu hayot, Yangi yil tomoshalarida Qorqiz, O'zbekcha raqsda qiz, Rustam qiz kabi rollarni ijro etib kelmoqda. U kino, seriallarda 10ga yaqin filmlarda suratga tushib, muxlislarining e'tiborini qozondi. Jumladan Vijdon, Farzandim 1-2, Xo'rlanganlar, Sevgi xatolari, Sadoqatli sevgi, Ishkalchi oshiqlar, Yodgor, Fidoilar, Yo'llangan sovchi, Kuyovlar qo'zg'aloni, Tungi mehmon kabi kinofilm va seriallarda bosh qahramon rollarini ijro etgan. Nihoyatda botartib inson. Iste'dodli aktrisa, ijodiy vazifalarni ko'ngildagidek o'rniga qo'yadi. Jamoat ishlarini ko'ngildagidek bajaradi. Xulq-atvori a'lo, davlat tadbirlarida faol ishtirok etib keladi. Aktrisa Saida Saidbekova 2017-yilning 28-yanvar kuni turmushga chiqqan. Turmush o'rtog'i shou-biznes olamidan yiroq. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.